Assalomu alaykum aziz muxlis, Guli TV kanalimizga xush kelibsiz. O'zi aslida bu videoni qilmoqchi emasdim, lekin siz kelin ko'ylak deb kechasi bilan shu asabim buzilib chiqdi. To'g'ri, kelin stressda bo'ladi, asabiylashadi. Menimcha to'yiga bir kun qolganda bu ko'ylakni tikib bergan bo'lsa kerak dizayner. Lekin uni tasavvurida chizib bergan-ku eskizini. Tasavvurda u boshqacha ko'ylak tasavvur qilgan. Kelin 100% bilaman. Azizlar, hozir ko'pchilik uyda o'tirib oddiy telefon orqali pul topsa bo'ladi. To'g'risi men ham avval ishonmadim, lekin bu Telegram kanalga kirib realni odamlarni daromadini ko'rib hayron qoldim. Hech qanday tajriba kerak emas, noldan o'zlari o'rgatadi. Kommentariyada описаниеda ссылка qoldiraman. Marhamat, ishonmasangiz kirib ko'ring. Kerak. Negativ emas, u nima desa bo'ladi. Bu yerga dizayner iltimos sizdan kelin ko'ylak tikmang, quti bilan kulyapti hamma dizaynerlar. Hurmatli Feruzaxon Normatovani ko'ylaklarini muhokama qilayotganlar. Mana sizlarga oddiy bezaksiz klassik ko'rinishdagi libos. Hozirgina mana shu Dildoraxon ismli mijozimizni mana shu nikoh ko'ylaklari chiqib ketish arafasida. Shunaqa oddiy ko'ylakni buyurtma beradigan mijozlarimiz ham bor. Bu albatta insonni o'zini didiga bog'liq. Shunaqa klientlar ham bor. Endi mana hozir ikkinchi ko'ylakni chiqarish arafasidamiz. Bu Durdona ismli mijozimizni kelin ko'ylaklari. Bular shohona libosni buyurtma berganlar. Hammani o'zini didi bor, hammani o'zini xohishi bor. Feruzaxon Normatova ham ataylab bizga 3 xil ko'ylak buyurtma bergan bo'lsalar, o'zlarini dunyo qarashlari, o'zlarini didlariga xos ravishda buyurtma berganlar. Kimgadir yoqar lola, kimdir atirgul shaydosida bekorga aytilmaydi. Uni ustiga Feruzaxon shunaqa gulli ko'ylak kiyishni orzu qilganman, o'rtalarida toshlari bo'lsin deb shunaqa niyatlar qilib shu ko'ylakni buyurtma bergan bo'lsalar, biz dizayner sifatida mijozni fikriga qarshi bora olmaymiz. To'g'ri, aytishimiz mumkin, qanaqadir takliflarimizni eskiz orqali bildirishga albatta biz qodirmiz, lekin klient всегда прав degan qoida bor, bir umr. Va albatta Feruzaxon uchun tikkan o'sha, endi bu voqea o'tib ketganiga ancha bo'ldi, lekin ba'zi blogerlar o'tib ketgan voqeani ham mana haligacha muhokama qilishyaptiki, shuni tushuntirmoqchiman. Har bir kelinchakni o'zini didi bor, o'zini DNKsi mavjud, o'zini dunyo qarashi bor. Agar siz yuridik soha vakili bo'lsangiz yoki doktor bo'lsangiz yoki bankda ishlayotgan bo'lsangiz, siz gulli ko'ylak kiymaysiz, to'g'rimi? Chunki siz mana shunaqa jiddiy bichimdagi jiddiy libosni tanlaysiz, chunki sizni psixotipingizga mos. Agar siz san'atkor bo'lsangiz, ijodkor bo'lsangiz, albatta kelinchak hammadan ajralib turishni va yagona bo'lishni. Mana Feruzaxon mijozimiz ham o'shanda tanladilarki, hattoki Pinterestda yo'q bo'lgan eksklyuziv, hech kim kiymagan libosni tikib bering. Shahzoda, menga aynan mana shu gulli libosni tikib berasiz. Va ikkinchi liboslar ham shunga o'xshash toshli edi. Aynan Feruzaxon ham toshli libosni bejizga tanlamadilar. Chunki har bir qizini, har bir ayolni o'zini orzusi bo'ladi. To'yi kuni o'zi tasavvur qilgandek, malikalardek go'zal kelinchak bo'lishni xohlaydi. Men ham o'zimni to'yimda o'zim xohlagandek liboslarni kiyganman. Men ham 4 xil libos kiygandim. Feruzaxon ham 4 xil libos kiydilar va o'zimga yoqdi dizayner sifatida. Feruzaxonni ham o'ziga yoqdi kelin sifatida. Mijozni o'ziga yoqsa bo'ldi. Boshqalarga yoqishi shart emas. To'g'rimi? Uni ustiga 95%, hattoki 98% xalqqa yoqdiki, hamma maqtab fikr bildirib, hamma maqtab kommentariy yozyapti. Lekin shu 3% negativ bo'lsa, albatta bu biz uchun bir depressiya emas, bir siqiladigan holat emas. Shunchaki sizlarga shu ma'lumotni tushuntirgim keldiki, bu dunyoda har bir insonni o'zini tanlovi bo'ladi, o'zini xohishi bo'ladi. Misol uchun Yulduz Usmonovani ham eng zo'r primadonna san'atkor bo'lsalar ham yoqtirmaydiganlar uchraydi, to'g'rimi? Hech bir inson bir Amerika AQSh dollari emaski, hammaga yoqadigan. Xullas shunaqa gaplar. Hamma kelinchaklarimiz baxtli bo'lsin. Mana hozir ayni damda ikkita libosimiz upakovka jarayonida mijozlarimiz kutib turishibdi. Mana shu videoni olib olay deb hozir sizlar bilan gaplashdim. Kuninglar xayrli bo'lsin.
Tanlovinglar uchun tashakkur. Shahzoda showroom nafaqat вечерний ko'ylaklar, nafaqat sarpo liboslar, balki mana shunaqa nikoh ko'ylaklarni ham tikadi. Kuninglar xayrli bo'lsin.